Assalomu alaykum. AQShning dunyoga mashhur Gallup ilmiy tadqiqot markazi izlanishlariga ko'ra, odamlar o'z turmush hayotining taqriban 3dan 1 qismini ish joylarida o'tkazishi aniqlangan. Ya'ni biror korxona, tashkilot hamda davlat idorasi yoki xususiy sektorda mehnat bilan shug'ullanuvchi xodim agar u to'liq ish rejimida kuniga 8, haftasiga esa jami 40 soat ishlasa, o'rtacha umrining salkam 82 ming soat qismini tirikchilik o'tib turgan manzil makon uchun sarflar ekan. Modomiki shunday ekan, har qanday mehnat munosabatlari va uning bekami kuz ta'minlanishi pirovardida insonlar uchun asosiy rizq va daromad manbai sifatida g'oyat ahamiyatlidir. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirda O'zbekistonda 19,5 million mehnat resursi, oddiyroq aytganda, shuncha mehnatga layoqatli hamyurtlarimiz qatlami mavjud. Bu mamlakat aholisining oz emas, ko'p emas, salkam 3dan 2 qismi degan. Mazkur resursning 15,1 million nafari, ya'ni 77,4% iqtisodiy faol aholi sifatida ro'yxatga olingan bo'lsa, qolgan 4,3 million nafari uning mutlaqo aksi, aniqrog'i moliyaviy nofaol jamiyat a'zolarini tashkil etadi. Shuningdek, band odamlar soni 13,8 million kishi, shundan 6,1 million nafar xodim rasmiy, 5,7 million nafari norasmiy sektorda band. Bundan tashqari 2 million kishi mehnat migranti sifatida o'z rizq ro'zini xorij mamlakatlaridan terib yurishibdi. Ishsizlik darajasi esa 8,8%. Mazkur raqamlardan ham ko'rinib turibdiki, xodimlarning mehnat huquqlarini ta'minlash adolatli va xavfsiz qulay sharoitlarda ishlashlari uchun imkoniyat yaratish qolaversa, erkin kasb tanlash hamda ishsizlikdan himoyalanish kafolati davlat zimmasida turgan ustuvor vazifalar sirasiga kiradi. Aynan shu jihatdan rivojlangan mamlakatlar tajribasi chuqur o'rganilib, tahlil qilindi va bugungi zamon talablariga to'la mos keluvchi yangi tahrirdagi O'zbekiston Respublikasining Mehnat kodeksi qabul qilindi. Xo'sh, mazkur qonunchilik hujjati mehnat munosabatlarida fuqarolarning qanday huquqlarini kafolatlaydi? Unda yana qanday yangi normalar aks ettirilgan va ushbu o'zgarishlarni amaliyotga tatbiq etish orqali nimalarga va qay natijalarga erishish mumkin? Tizimli yondashuv ko'rsatuvimizning bu galgi sonida ayni shu kabi savollarga ekspert mutaxassislar bilan birgalikda javob qidiramiz. Yangi tahrirda ishlab chiqilgan Mehnat kodeksida bugun bot-bot ta'kidlanayotgan inson qadri, uning manfaatlari, qolaversa, huquqlari munosib o'ringa olib chiqildi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Qolaversa, nafaqat ishchi xodimlar, balki ish beruvchilarning ham manfaatlari, huquq va majburiyatlari hujjatda yaqqol o'z aksini topdi. Amaldagi kodeks 2 qism, 16 bob va 294 moddadan iborat bo'lgan bo'lsa, yangi tahrirdagi hujjat 2 qism, 7 bo'lim, 34 bob va 581 modda bilan yanada kengaytirilib, mehnat munosabatlarida yuzaga keladigan har bir holatga, jarayonga aniq tiniq tafsilotlar berildi. Kiritilgan bunday konseptual o'zgarishlarga bir boshdan to'xtalar ekanmiz, ularning dastlabkisi va bugungi zamonaviy dunyoda dolzarb tus olgan masala masofaviy mehnatning qonunan tartibga solinayotgani bilan bog'liq. Xalqaro mehnat tashkiloti hisob-kitoblariga ko'ra, global pandemiya tufayli Yevropa va Markaziy Osiyo mamlakatlarida ish vaqtining o'rtacha 3% qismi yo'qotilgan. Bu ekvivalentda taxminan 12 million ish o'rniga teng ko'rsatkich. To'g'ri, ilg'or mamlakatlarda masofaviy mehnatning tartib-taomillari allaqachon joriy etilgan bo'lsa-da, biroq COVID-19 pandemiyasi O'zbekistonda ham bu jarayonni qonunan tartibga solish zaruratini kun tartibiga chiqardi. Shu bois yangi tahrirdagi Mehnat kodeksi asosida ayni jihatga alohida ahamiyat qaratildi. Pandemiya paytida shoshilinch tarzda biz qonun qabul qilishga baribir ulgurmaymiz. Jarayon, bir qator jarayonlar bo'ladi. Mehnat vazirini buyrug'i qabul qilingan. Pandemiya sharoitida masofaviy ishlarni tashkil etish bo'yicha. Lekin bu ham nona yuqoridagi nomida pandemiyani sharoitida, pandemiya davrida. Bizda pandemiya tugadi, endi o'sha nizom ham mohiyatan bu munosabatdan tartibga sololmaydi. Yangi kodeksga kiritildi, masofaviy mehnat asosida ishlash mumkin. Masofaviy mehnat nima? Ish beruvchining hududidan tashqarida axborot texnologiyalari, internet texnologiyalarini qo'llagan holda ishlarni shakllantirish. Shu o'rinda aytib o'tildiki, ya'ni masofaviy mehnat asosida ishlayotgan xodimlar qanday rasmiylashtiriladi deganda, elektron hujjat almashinuvi asosida shartnomalarni tuzish, hujjatlarni berish. Bu masofaviy mehnat, ya'ni yangi
institut. Kodeksda o'rin olgan va odatda ko'pchilikni qiziqtirgan yo'nalishlardan biri ta'tillar masalasidir. Amaldagi qonunchilikka ko'ra yillik asosiy ta'til muddati 15 ish kunini tashkil etadi. Yangi tartibga binoan esa mehnat ta'tili davomiyligining eng kam muddati 21 kalendar kuni etib belgilanib, xalqaro standartlarga muvofiqlashtirildi. Shuningdek, tashkilotda ko'p yillik mehnat stajiga ega xodimlarga qo'shimcha dam olish kunlari ham belgilanmoqda. Bu amaldagi kodeksimizda yo'q. Bu alaga tashkilotdagi ko'p yillik yoki muayyan bir soha tarmoqdagi ko'p yillik stajingiz uchun qo'shimcha ta'tillar faqat o'dimi? Tashkilotda ichki lokal hujjatlarida belgilangan edi. Mana yangi mehnat kodeksida esa qonunda belgilab qo'yilyapti. Bundan tashqari qonunchilik bilan belgilangan ta'tillarni jamlaganda 48 kundan oshib ketmasligi kerak ta'tillarning muddati. Yangi mehnat kodeksi nima deyapti? Demak, qonunchilik bilan belgilangan ta'tillarni jamlaganda 56 kalendar kundan demak ta'tillar oshib ketmasligi kerak ekan. Bizda amaldagi mehnat kodeksida ish haqi qisman saqlangan ta'til degan tushuncha yo'q afsuski. Lekin Soliq kodeksining 374-moddasida ish haqi qisman saqlangan ta'til tushunchasi berilgan. Buni endi ko'pchilik tashkilotlar o'zini o'sha jamoa shartnomalari, ichki lokal hujjatlarida belgilab o'taradi. Endi mana yangi mehnat kodeksi nima deyapti? Yangi mehnat kodeksimizga alohida ish haqi qisman saqlangan ta'til degan mana bir yangilik kiritilyapti. Mehnat qonunchiligimizda 5 kunlik ish haftasida xodimlarga 2 dam olish kuni 6 kunlik ish haftasida esa bir dam olish kuni beriladi. Bayram, ishlanmaydigan kunlar va dam olish kunlari mehnat qonunchiligida alohida tushunchalar bo'lsa-da, bayram va dam olish kuni bir kunga to'g'ri kelsa, xodim faqat bir kundan foydalana olardi. Endilikda yangi mehnat kodeksimizda xodimlarga qo'shimcha imkoniyat yaratilib, bayram va dam olish kuni alohida kunlarda beriladigan bo'ldi. Bunda dam olish kuni ishlanmaydigan bayram kuniga to'g'ri kelgan taqdirda dam olish kuni bayramdan keyingi ish kuniga ko'chiriladi. Shuningdek, amaldagi mehnat kodeksimizda mehnat haqidagi kelishuvlar va shartnomalarning xodimlar ahvolini mehnat to'g'risidagi qonun hujjatlari va boshqa normativ hujjatlarga nisbatan yomonlashtiradigan shartlari haqiqiy emasligi belgilangan. Bilamizki, quyituruvchi hujjatlar bilan mehnat bo'yicha qo'shimcha huquqlar va kafolatlar nazarda tutilishi mumkin. Yangi kodeksimizda bu masalalar yanada takomillashtirilib, muhim qoidalar bilan to'ldirilmoqda. Kodeksda ko'zda tutilgan o'zgarish va yangiliklar mundarijasiga navbatma-navbat nazar tashlab boraverar ekanmiz. U yerda ayollarimizga oid muhim norma, aniqrog'i esa imtiyozlar berilayotganini ham qayd etish lozim. To'g'ri, xotin-qizlar, homilador ayollar va farzand tarbiyasidagi onalar uchun amaldagi qonunchiligimizda talaygina imtiyoz va qulayliklar ko'zda tutilgan. Biroq shunga qaramay munisalarimizga qo'shimcha imkoniyatlar yaratilib, endilikda homilador opa-singillarimiz uchun tug'ruqqacha bo'lgan davrda qo'shimcha bo'sh kunlar ham taqdim etilmoqda. Ya'ni ish beruvchi homilador ayollarga birlamchi tibbiy sanitariya muassasalarida antinatal parvarishlash, ya'ni tug'ruqqacha o'tkaziladigan prenatal skrining va tashxis, tibbiy ko'riklar va boshqa majburiy muolajalar uchun o'rtacha ish haqi saqlangan holda qo'shimcha kunlar berishi shartligi kodeksda alohida band sifatida kiritildi. Oddiyroq aytganda, tug'ilajak farzandning sog'ligi, uning parvarishi uchun mas'ul bo'lgan bo'lg'usi ona bundan buyon ish beruvchisining qosh-qovog'iga qarab oldida mulzam bo'lib o'tirmaydi. Amaldagi qonunchiligimizda ish beruvchi o'zi xodimga har yarim oyda kamida bir marta haq to'lash kerak. Ya'ni bu endi bizda amaliyotda mana avans sifatida tushadi. Afsuski, mehnat kodeksida bu haqda javobgarlik yo'q. Endi faqat aytib o'tilgan bizda amaldagi qonunchiligimizda tashkilotni jamoa shartnomasi, ichki lokal hujjatlarida, demak, ish beruvchi mehnat haqini kechiktirganligi uchun penya to'lashi mumkinni ko'rsatib o'tirgan. Bu demak, tashkilotni nima ichki lokal hujjatida belgilanadi. Yangi mehnat kodeksiga kiritilyapti. Demak, agar ish beruvchi xodim uchun mehnat haqini kechiktirsa, o'sha kechiktirganligi uchun qayta moliyalash stavkasida kelib chiqqan holatda xodimga penya to'lab berishi ko'rsatib o'tilyapti. Bugun texnika texnologiya rivojlangani, barcha sohalar raqamlashib borgani sayin turli platforma va internet tarmoqlariga joylangan shaxsga oid va boshqa ochiqlab bo'lmaydigan ma'lumotlarning xavfsizligini ta'minlash tobora dolzarbli kasb etib bormoqda. Bu o'z navbatida inson huquqlari va uning manfaatlari to'g'ridan-to'g'ri toptalishining oldini olish bilan bog'liq bo'lgan vazifadir. Mazkur muhim hujjatda mana shu kabi muammolarga ham jiddiy e'tibor qaratildi. Masalan, muayyan tashkilot rahbari boshqa bir tashkilot rahbariga yoki uni tanishiga yoki o'sha shaxsga doir ma'lumotlarni saqlovchi shaxsga, demak, o'sha shaxsning obyektivkasi, ya'ni men qovusdan oshib, u haqidagi ma'lumotlarni menga Telegramdan tashlab yubor deyman. Muammo yo'q. Tashlanadi, sekundlarda unga yetib boradi. Demak, u haqida barcha ma'lumotlar bor. Endi bu yog'iga ish beruvchilar aynan shaxsga doir ma'lumotlar degan nima shaxs? Shaxsning o'zi, uning yashash manzili, tug'ilgan yili, ma'lumoti,
sağlığı halatı mesela, nagranlığı buluşu mümkün. Ailevi halatı, farzantların işte, kaysi mektepte okuydu. Bunga o'xshagan barcha ma'lumotlar shaxsga doir ma'lumotlar sanaladi. Endi yuqorida aytgan obyektivkasini tashlab yubor, anov haqida ma'lumot ber degan masalalar qonunga zid. Bundan tashqari, qabul qilingan yangi qonunchilikda xodimni ishdan chetlashtirish, rasmiylashtirish bilan bog'liq normalar kiritilmoqda. To'g'ri, hozirda amalda bo'lgan Mehnat kodeksining 113-moddasida xodimni ishdan chetlashtirishning umumiy masalalari belgilangan. Biroq unda xodimni chetlashtirish uning mehnat huquqlariga daxil qilsa da, uni rasmiylashtirish masalasi kodeks darajasida tartibga solinmagan. Yangi hujjatda buyruq rasmiylashtirilib, chetlashtirilgan xodim 3 kun ichida buyruq bilan tanishtiriladi. Agarda u o'zini qonunga xilof ravishda ishdan chetlashtirilgan deb hisoblasa, sudga yoki boshqa yuqori turuvchi tashkilotlar, masalan, prokuratura, adliya organlari hamda davlat mehnat inspeksiyasiga belgilangan tartibda shikoyat qilishi mumkin. Yana bir muhim jihat, amaldagi mehnat kodeksiga ko'ra ishdan chetlashtirilgan davr uchun ish haq hisoblanmasligi belgilangan. Endi bo'lsa, xodim aybi bo'lmagan hollarda, aytaylik, mehnatni muhofaza qilish uchun turli tekshiruvlar, majburiy tibbiy ko'rikdan o'tmaganligi yoki boshqa sabab bilan chetlashtirilgan bo'lsa, ushbu davr uchun xodimning o'rtacha oylik ish haqi saqlanib qoladi. Ma'lumotlarga ko'ra, dunyoda kamida 67 million nafar uy xizmatchilari mavjud bo'lib, ularning 80%ini ayollar tashkil etadi. Hozirda jamiyatimizda turli toifadagi shaxslar o'zlarining kundalik maishiy ehtiyojlarini qondirish uchun enaga, oshpaz, bog'bon, qorovul, oqsoch, haydovchi va boshqa shu kabi servis xizmatchilarini yollashga ehtiyoj sezilmoqda. Tabiiyki, bu jarayonda ularning ham mehnat huquqlarini ta'minlash muhim o'ringa chiqadi. Yangi tahrirdagi kodeksga asosan uy ishchilarining yollanib ishlash bo'yicha ish davrlarining basharti ijtimoiy soliq to'lasagina xodimning mehnat stajiga kiritiladi. Amaliyotda eng ko'p bizni qiynaydigan narsa mana taraflar kelishuviga ko'ra mehnat shartnomasini bekor qilish. Eng ko'p uchraydigan holatda 97-moddada shu 1-bandida ko'rsatib o'tilgan, lekin afsuski mehnat kodeksida nima buni tartibi, qanday qilib rasmiylashtirish afsuski kodeksimizda yo'q. Yangi mehnat kodeksi nima deyapti? Yangi mehnat kodeksi mana 157-moddasi taraflar kelishuviga ko'ra mehnat shartnomasini bekor qilishga alohida nima modda ajratyapti. Yoki bo'lmasa mana eng ko'p guvoh bo'lamiz, yana bir shartnomani bekor qilish asoslari xodim tashabbusi bilan amaldagi qonunchiligimizda 99-modda. Yangi mehnat kodeksimizda bu 160-moddaga to'g'ri kelyapti. Endi qanaqa yangiliklar bor? Mana amaldagi qonunchilik bo'yicha xodim mehnat shartnomasini bekor qilish haqida ish beruvchini 2 hafta oldin ogohlantirishi kerak. Bu hamma xodimga, lekin sodda qilib esa shohu gadoga bir xil. Yangi kodeksda demak bu xodim tashabbusiga ko'ra shartnomani bekor qilish differensiatsiya qilinyapti. Kezi kelgani uchun bunday mehnat munosabatlari, ayniqsa ayollar va bolalar huquqlari, majburiy mehnat masalalari mamlakatimizda olib borilayotgan konstitutsion islohotlar diqqat markazida ham turibdi. Inchunun bosh qonunimizning 37, 38, 39-moddalarida har kim munosib mehnat sharoitiga ega bo'lishi lozimligi, hech qanday kamsitishlarga yo'l qo'yilmasligi, erkin kasb tanlash huquqi, ishsizlikdan himoyalanish masalasi umuman shu kabi qator normalar bilan to'ldirilmoqda. Bugungi kunda amalda oshirilayotgan konstitutsion islohotlar doirasida fuqarolarni mehnat qilish va ish bilan ta'minlashga oid bo'lgan huquqlarni tartibga soladigan normalarga bir muncha o'zgarishlar va qo'shimchalar kiritilgan holda, bular munosib mehnat huquqiga ega bo'lish, aholini ishga joylashtirishda alohida mehnat huquqlarini e'tiborga olish va mehnat sharoitlarini albatta xavfsiz va gigiyena sanitariya qoidalariga rioya qilgan holda mana shunday sharoitda fuqarolar ishlashi mumkin degan normalar kiritilgan. Alohida norma bizda fuqarolarni mehnatiga haq to'lash masalasi bilan bog'liq bo'lib, bugungi kunda O'zbekistonda belgilangan eng kam minimal oylik ish haqidan kam bo'lmagan holda fuqarolarimizni mehnatga haq to'lash miqdorlari bo'lishi kerak bo'ladi. Undan tashqari davlat alohida fuqarolarimizni kasbga o'rganish va mana shu orqali ishga joylashtirish masalalariga alohida e'tibor bergan holda yangi normalar kiritilgan. Majburiy mehnat va bolalarning mehnatlarini taqiqlash bilan bog'liq bo'lgan normalar yangi konstitutsiya loyihasida o'z aksini topgan. Qay yana bir gap. Qabul qilingan mehnat kodeksiga nafaqat o'zgarish va qo'shimchalar kiritildi, balki o'z ahamiyatini yo'qotgan ayrim qoidalar ham undan chiqarib tashlandi. Jumladan, amaldagi kodeksimizda 100-modda bor ish beruvchi tashabbusiga ko'ra shartnomani bekor qilish. Shu 100-moddamizda 2-qismida 7 ta asos bor. Xodimning pensiya yoshiga to'lishi munosabati bilan ish beruvchi nima? Pensionerlar bilan shartnomani bekor qilishi mumkin. Ularni kamida 2 oy oldin ogohlantirib. Endi
yangi kodeksda demak bu chiqib ketyapti. Mana yangi kodeksda 161-moddani qarasalaring ish beruvchi tashabbusiga ko'ra shartnomani bekor qiling. Endi pensioner degan narsaga nima duch kelmaysizlar. Demak bu narsa chiqib ketyapti. Yoki bo'lmasa mana bizda o'sha mehnat kodeksining eng oxirgi bobimiz bor. Davlat ijtimoiy sug'urtasiga bag'ishlangan. Davlat ijtimoiy sug'urtasi ham chiqib ketyapti. Nimaga o'zi mantiqan olib qaraydigan bo'lsak, bu davlat ijtimoiy sug'urtasi bu bizning mehnat qonunchiligining predmeti hisoblanmaydi. Ya'ni u alohida u ijtimoiy ta'minot u. Bundan tashqari amaldagi hujjatda fuqarolarning kasaba uyushmalariga birlashish huquqini amalga oshirish bilan bog'liq modda ham kasaba uyushmalari to'g'risidagi alohida qonun mavjudligi bois olib tashlanmoqda. Umuman olganda yangi tahrirda qabul qilingan mehnat kodeksida shu va shu kabi qator hayotiy o'zgarishlar aks etgan. Eng muhimi bunday muhim hujjatni ishlab chiqish mobaynida xalqaro mehnat tashkiloti, BMT taraqqiyot dasturi kabi 10 dan ortiq nufuzli tashkilotlar, 94 ta xalqaro mehnat tashkiloti konvensiyalari hamda 63 ta xorijiy davlatlar tajribasi o'rganildi. Qolaversa kodeksni yanada maromiga keltirish maqsadida regulation.gov.uz normativ huquqiy hujjatlarni muhokama qilish portalida 3 bora jamoatchilik muhokamasiga taqdim etilib, aholidan ko'plab jo'yali takliflar qabul qilindi. Demak, hayotimizning har jabhasi, turmushimizning har bitta nuqtasida duch keladiganimiz mazkur muhim hujjat har tomonlama mukammal, puxta o'ylangan, bugungi zamon va xalqaro standartlarga to'la mos. Eng muhimi, xalqchil tamoyillar, tadrijiy mezonlar, tizimli yondashuvlar asosida ishlab chiqilganiga ishonsak bo'ladi. Tomosha qilganingiz tizimli yondashuv ko'rsatuvining navbatdagi soni bo'ldi. Keyingi efirlarda yana ko'rishamiz. Xayr, salomat bo'ling.